E, cho'g'ami buni? O, ho'kizlar, qani sanlar? Akangni chaqir. O aka, tur, bizni dadam chaqiryaptilar. Ha, man chaqirganlar yo'q. E, o ho'kiz deyishdi, eshitmadingmi? Bu uyda sendan boshqa ho'kiz yo'q-u. Qaysining olishding bu pensiyani? Yo'q, man o'zim ishlab pul topaman, man tekkanim yo'q. Yo, san oldingmi? Yo'q, yo'q, men olmadim. San olmagan bo'lsang, san olmagan bo'lsang, kim oldi unda? Kelin! Labbay dadajon. Mana uni ichida choy to'kib tashlang. Qaynatamdan qolgan rost gapirtiradigan choyni damlab chiqingchi. Xo'p bo'ladi. Ich. Ana endi to'g'risini ayt. San olding-a pensiyani yarmini? Yo'q, man olmadim. Man tegmadim. E? Qani o'g'iltoy, siz ham bitta ichinchi. E? Qani o'g'iltoy to'g'risini aytingchi. E, menga ishonmayapsizmi dada? Men olganim yo'q, qayerdaligini ham bilmayman uni. E? Kelin! Labbay dadajon. Qani, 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 qani. Yo'q, men ko'k choy icholmayman, davlenam tushib ketadi. Iya, kelin, bu oddiy choy emas, bu Xitoy zaminlarida yetishtirilgan, yumshoq va yengil ta'm bilan ajralib turadi. Undan tashqari sizni organizmingizga ko'plab foydasi bor. Qani, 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 qani. Ya to'xtang kelin. Ma'lumotda aytib, bu premium organik choyi yurak qon tomirlarini faoliyatini yaxshilaydi. Ovqat hazm bo'lishiga yordam beradi. Kun davomida agar ichib yursangiz tetiklantiradi, energiya beradi. Qisqasi buni umuman ziyoni yo'q, foydasi bo'lsa bor. Qani, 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 qani. Ana endi to'g'risini ayting. Kecha kechqurun qulupnay yegim kelgandi. O'g'lingizga aytsam, o'g'lingizni ham yegisi kelibdi. Hop, mana bilib oldik qayerga ishlanganini. A pulni so'rab oladi-da, ho'kiz. Yana bir narsani bilib olaylik dadajon. Nimani bilgingiz kelyapti, kelin? Shu o'g'lingiz 3-4 kundan beri kech kelishyapti. Qayerda yuribsiz desam aytishmayapti menga. Ha, bo'lib biz bilamizda, mana hozir to'ldirib qo'yib beraman, keyin to'g'risini aytadi. Buni dozasi kuchayib ketib tishkilikda, kuyov bolani. Dada, ta'sir qilmayman, to'ldirib qo'yishdan. Nima qilaylik bo'lmasam, o'g'iltoy? Rost gapirtiradigan choyni o'ziga damlab borish kerak.